Eshitmadim demanglar, ikki sevishgan qalbning to'yi bugun yor yor. Xush kelibsiz azizlar, dasturxonda ne'matlar ay, yeb ichib o'ynab kuling, birga bo'ling yor yor. Yuzlarida pardasi, yig'lab turar onasi ay, duo qilar dadasi ay, kelin kelar yor yor. Hamrohidir ibosi, tark etmasin hayosi ay, duo bering bobosi ay, kelin kelar yor yor. Yor yor ey, yor yor ey, ikki sevishgan qalbning to'yi bugun yor yor. Qozon kabob. Qozon kabob qilyapti nasib qilsa. Halvaning to'yiga qozon kabob. Go'shtlarni solyapti. Endi aytib aytdi kamerada endi nasib qilsa inshaalloh. Mana bir to'ylar ham o'tkazing. To'ylar qulluq bo'lsin. Ochib berib qo'ydi. Nima bilan gaplashasiz? Bizning bugun Akataydan Akajonning to'yi yaqin. Baxt bo'lsin inshaalloh, sog'lik salomatlik topsin nasib qilsa. Endi bu jiyan shu kelyapti yaqin inshaalloh. Avloddan boshlaydi. Aydan To'ylarim muborak bo'lsin. Xonadonga kelin emas, qizi bo'lsin yor yor. Yiroq bo'lsin armonlar, niyat qiling sizlar ham. To'yingizda yor yor, o'zim aytay yor yor. Yuzlarida pardasi, yig'lab turar onasi ay, duo qilar dadasi ay, kelin kelar yor yor. Hamrohidir ibosi, tark etmasin hayosi ay, duo bering bobosi ay, kelin kelar. Ömrümü sana bağladım gülüm. Dünya boşlap bagtımı, Bollun öyüme gelin. Bagtımı senle gördüm gülnarım. Kemal aydar sen menin ömürlük bagtım yarım. Asmanda kuşum benim, sen yürektaşım benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanda kuşum benim, sen yürektaşım benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Sen bilen karşılayan yüze silip gülküňi, Goşuraýyn gülleri. Ha gülnarım, sensiň dünýede barym. Tapdy seni bagtyny, saýlan ýediň kemalyň. Asmanda kuşum benim, sen ýürekdeşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanda kuşum benim, sen yürektaşım benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanda kuşum benim, sen yürektaşım benim. Eshitmadim demanglar, ikki sevishgan qalbning to'yi bugun yor yor. Xush kelibsiz azizlar, dasturxonda ne'matlar ay, yeb ichib o'ynab kuling, birga bo'ling yor yor. Yuzlarida pardasi, yig'lab turar onasi ay, duo qilar dadasi ay, kelin kelar yor yor. Hamrohidir ibosi, tark etmasin hayosi ay, duo bering bobosi ay, kelin kelar yor yor. Yor yor ey, yor yor ey, ikki sevishgan qalbning to'yi bugun yor yor. Yor yor ey, yor yor ey, ikki sevishgan qalbning to'yi bugun. Maya, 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 Maya. Daniyar ki. Toy bugün, bolaling şad bugün. Qayg'ini yad edeling, bo'ling shadiyat. Tant edin, qaldırıp elleri, Qayradıp dilleri, aydım aytalin. Üstün daşında her kim, Bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öylenyen senin çıkyan kıyıp, İreliyer toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Nazir aydınlar aytsın, Sadiyan salla sanıp hedil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, Aylanıp kuş tepsin, lezgin oynasın. Üstün daşında her kim, Bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öylenyen çıkyan kıyık baralıyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Öylenyen senin çıkyan kıyıp, İreliyer toy mekana. Toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, utlap gelin toyumuza. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugün bizde toy. El ele verip ele gel bilece balık kurulu. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Mehmonlar qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sog'lik yaxshimi, kamchiliklar yo'qmi, hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa ha endi to'ychilik, to'ychilik. Yaxshi niyat Mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yar yar yarani, yar yaringdan o'rgilli. Kastimi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yar yar yarani, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yar yar ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kastimi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yar yar ey, modni kastim shimla muborak. Dung'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Kuyov bola qali tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin uvalli juvalli. Qani sozanda xonanda karni surni shoxidan o'ynab chal. Hey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kal. Yar yar yarani, yar yaringdan o'rgilli. Kastimi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yar yar yarani, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yar yar ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kastimi shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yar yar ey, modni kastim shimla muborak. Dung'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Qani hamma davrada o'ynasin, yangrar to'ylar muborak. To'y to'ylar muborak, to'y to'ylar muborak. Kastim shimli sho'x bolalar, to'ylar bo'lsin muborak. Hey muborak, muborak, to'ylar bo'lsin muborak. Yar yar yarani, yar yaringdan o'rgilli. Kastim shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yar yar yarani, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yar yar ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kastim shimla modni modni boylaringdan o'rgilli. Yar yar ey, modni kastim shimla muborak. Dung'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgilli. Başlık var aşkına. Bu kutlu aydımı, toy aydımı, ovadan yaşlara Begocan bilen Zadeli.com. Toy günü toyunuzu kutlayarız biz. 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 Baxt yoluna bilece baryanız, bir biregi suyup durmuş kuryanı. Baxt yoluna bilece baryanız, siz şeyle bir odan bagtly görünýäňiz. Toy günü toyuňyzy gutlaýarys biz. Toy günü toyuňyzy gutlaýarys biz. Toy günü toyuňyzy gutlaýarys. Gutlaýarys biz Toý güni toýuňyzy gutlaýarys biz Bu gün toý güni siziň toýuňyzy gutlaýarys biz Iň owadan iň bagytly mynasyp ýaşlar siz Dostum seni gutlaýan dostlaň seni gutlaýar Geliniň dünýäde iň owadan saňa iň mynasyp ýar Söýüň birek biregi elmydama boluň bile Diňe süýji günleri ýaşaň tutuşyp el ele Toý bolsun şatlyk bolsun öýüňizde siziň ýene Çaga agtyk çowluk söýüp boluň ata bilen ene Owadan ýaşlar owadan bagt tansyny oýnaýar Bu bagytly günde bagtly ýaşlary söýgi gurşaýar Ýakynlaryňyz begenýär ene ataňyz guwanýar Dostlar jigiler doganlar size bagt arzuwlaýar Bagyt ýoluna bileje barýaňyz Bir biregi söýüp durmuş gurýaňyz Bagyt ýoluna bileje barýaňyz Siz şeýle bir owadan bagytly görünýäňiz Jadyly.com Toý güni toýuňyzy gutlaýarys biz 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 Men bala men. Bizden ko'rgazmada ish. Otim ishladingmi? Ishni ochmay turmadim. Ya birov o'laman degan, sen kulaman desam, nima kerak? Gap atadi yamanda Xorazmdan. Salom aytdim salomda, qo'shiq aytib geldim sizlar tomona. Qashqadaryo, Surxondaryo tomonda mana balla. Gap atadi yamanda Xorazmdan. Salom aytdim salomda, qo'shiq aytib geldim sizlar tomona. Atirgulim, atring qayga taraladi? Bog'ichida seni kimlar saraladi? Hoş geldinler. Yaxşımızlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım qo'shilganlarından qo'sha kerdinglar. Baxtli bo'lar, ibodatli bo'lar. Bostan kadınların düşümlü bo'lsin. Açağınız kesin. Uylanmaganlar nasip qilsa uylansin, shunday to'ylardan bo'lsin. Nasip qilsa uylanmaganlarga yo'l ochilib ketsin. Yo'llari ochilib ketsin kuyovlarimizning. Yigitlarimizning, qizlarimizning yo'llari ochilib ketsin nasip qilsa. Buydaklarga bering, buydaklarga. Buydakka bering, buydakka. Ay, siz beraman. Birinchi kuyov bilan kelishsin. Ha, amma buydaklarga bering. Buydaklarga bering, buydaklarga. Mana, mana. Chi, ozda chi. Sen Buydaklarga bering. Hali? Minam bor o'zingizda. Qancha? Chicha? Ben gapga qolgan yigitlar. Oldilar, sog'liq bo'lsin, o'ylik bo'lsin, oshlar. Oshlardan senlar qo'yinglar. Nasib qilsa mana shu o'tiribmiz. Bir yoqdan gaplar, bir yoqdan gaplar. Evra qo'yda o'tiribdi. Men javob qilishni qatorchilar oshlar tutamiz. oldi so'zni. Ko'ngilni ko'r etdik, ko'ngil bosmagan. Aziz do'stlar, sizlarni chorlaymiz bugun. Kelibsizlar deb hammamiz o'rnimizdan turgan holda sizlarning dilroz qarsaklaringiz ostida, san'atkorlarimizning yar-yor sadasi ostida bu kechamizning qirol va qirolichasini, kelin kuyovlarimizni keng davramizga chaqirib qolamiz. Ay rahmat, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Mana hurmatli aziz mehmonlar, kelin kuyovlarimiz ham davramizga yetib kelishdi. Urf odatimizga ko'ra kelin salomimizni boshlaymiz. Hadlab ostoningizni baxtapaydir kelinchak. Yo'lingizga payandoz bo'lay dedi kelinchak. Xizmatingizda doim turay dedi kelinchak. Barchangizga ta'zimdan salom yo'llar kelinchak. Avval boshdan aytaylik, gunoh bo'lsa qaytaylik. Qabul aylang Allohim, sizga salom yor yori. Salom salom yor yori, kelin salom yor yori. Qabul aylang Allohim, sizga salom yor yori. Tog'li toshni bir qilgan, ikki yoshni gul qilgan. Qabul aylang payg'ambarlari, sizga salom yor yori. Salom salom yor yori, kelin salom yor yori. Qabul aylang payg'ambarlar, sizga salom yor yori. Mana endi hurmatli kelin kuyovlarimiz, sizlarni Turkmaniston shahrimizda video kamera orqali tomosha qilib, sizlarning baxtlaringizni chin dildan tabriklab o'tirgan kelin salomimizni ota-onalarimizga yo'llab qo'yamiz. Darvozani keng ochgan, dunyo molini sochgan, hay haylatib to'y bergan, mamaylatib qo'y so'ygan, qabul aylang qaynotasi Xoliq akamiz, sizga salom yor yori. Salom salom yor yori, kelin salom yor yori. Qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yori. O'g'il tug'ib kirilgani, kelin ko'rib sevilgani, qabul aylang qaynonasi Olmaxon opamiz, sizga salom yor yori. Salom salom yor yori, kelin salom yor yori. Qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yori. Mang'ay sochib o'qigani, xoligidan to'qigani, qabul aylang kelinimizning onajonisi, sizga salom yor yori. Salom salom yor yori, kelin salom yor yori. Qabul aylang kelinimizning otajonisi, Sizga salom yor yor. Yaxshisini oshirganmi, yomonini dashirganmi? Ammam keldi, hamma keldi to'yimga. Qabul aylang ammajonlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang ammalarim, sizga salom yor yor. Niyat qilsa xalasi, ko'payadi bolasi. Qabul aylang xalajonlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang xalalari, sizga salom yor yor. Beqasam to'nlar kiyishgan, har bir ishga qirishgan. Qabul aylang qaynog'alari, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang tag'ajonlar, sizga salom yor yor. Beqasam to'nlar kiyishgan, har bir ishga qarashgan. Qabul aylang kelinimizning Amerikada yurgan Adil akasi, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qabul aylang qaynukalari, sizga salom yor yor. Mehmon kelsa xush degani, mehmonxona bo'sh degani. Qabul aylang bekajonlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang opajonlar, sizga salom yor yor. Atlas ko'ylak kiyganlari, yigirma xizmat qilganlari, qabul aylang afsunjonlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang yangalari, sizga salom yor yor. Bo'lam bo'lam bo'layin, bo'lam uchun o'layin. Bo'lajonim to'y qilganda 20 xizmat qilayin degan bo'lajonlarga kelin salom boray bo'lsin. Qizilgulning ukasi, otasining erkasi. Qabul aylang qaysinglar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qaysinglar, sizga salom yor yor. Festivaldan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Qabul aylang hamsiyalari, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qo'shnijonlar, sizga salom yor yor. Mana endi hurmatli oshna do'stlarimiz, tayyormisiz? 3 kun oldin kelishgan, kostyum shimlar kiyishgan, to'yda xizmat qilishgan. Qabul aylang oshna do'stlar, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang oshnalari, sizga salom yor yor. O'ng yuzida xoli bor, so'zlarida boli bor. Qabul aylang kelinoyimizning ammajonlari, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang ammajonlari, sizga salom yor yor. Mana endi hurmatli kelin qo'shnimiz, kuyovto'ramizga qarab turib olasiz. Balandlining tolidan, kelin poshsha nomidan, yigitlarning xaridori, kelin poshsha xaridori. Qabul aylang kuyovto'ram Muhyiddinjon, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyov bola, sizga salom yor yor. Baxtli bo'lingizlar, qo'shaqaringizlar deb marhamat kuyovto'ramiz kelinoyimizning oydek jamolini ochib qo'yasiz. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan, singil singilgan kelinoyimiz kuyovto'ramiz Muhyiddinjonga toy ekan. Chor tarafdan kelsin aka ukalari, og'aylar amma xala bolalari, kelinning salomini qabul qilingizlar. Bu xonadonga doimo to'yga kelingizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Qani endi hurmatli aziz mehmonlar, davrani kengroq olamiz, kelin kuyovlarimizni bog' soziga valsga chorlab qolamiz. Marhamat, chalsang boshing sozingni, boshingga Behruzjon kuylasin. Davrani kengroq oling, kelin kuyov bog' soziga Madidaxon kuylasin. Salom so'zi muqaddas, salom o'zi muqaddas, tog'a hala ammaga salom bo'lsin hammaga. Assalomu alaykum, uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar, shuh yigit qizlar va aziz davramiz qatnashchilari. Mana bu oqshom Istanbul shahrimizda Dengiz salonida katta to'y, katta tantana. To'yimizning sababchilari bo'lgan Muhriddinjon va Aysifatxon. Mana bugun Xoliq akamiz va Olmaxon opamiz Bekkamovlar, Shuhrat akamiz va Barno opamiz Nazarovlar xonadonida katta to'y, katta tantana. To'yimizning sababchilari bo'lgan farzandlari Muhriddinjon va Aysifatxonning nikoh va visol oqshomlari. Shu fursatdan foydalanib, hurmatli kelin kuyovlar, sizlarni o'z nomimdan, qolaversa san'atkorlar nomidan, qolaversa sizlarni Turkmaniston shahrimizda video kamera orqali tomosha qilib, sizlarning baxtlaringizni chin dildan tabriklab o'tirgan barcha qarindoshlarimiz nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Yuzlaringizdan tabassum, chehralaringizdan kulgi oramasin. Shunday baxt topingki, topgan baxtingiz o'zlaringizga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga qaragan baxtiyor odamlar orqangizda havas bilan qarasin. Maylidir kimga yoqsak, yoqmasak, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa, Muhriddinjon Istanbul shahrida to'y qilarmiydik. To'ylar muborak bo'lsin. Mana hurmatli aziz mehmonlar, har narsaning ochilishi bo'lganidek, bugungi to'yimizning, bugungi kechamizning bezagi bo'lib o'tirgan kuyovturamiz Muhriddinjon, kelinoyimiz Aysbatxonning visol va nikoh oqshomini ochib berish uchun so'z navbatini hurmat va davramizga kuyovturamizning g'ayrat yaznasini to'y mikrofonimizga chorlab qolamiz. Marhamat, kuyovturamizning g'ayrat yaznasi. Davramizda bo'lsangiz kuttirmasdan kelib, gurillatib to'yimizni ochib berib ketasiz. Taroziga tosh bo'lgan, qarindoshga qosh bo'lgan, kelin topish sizdan degan, xarajati bizdan degan, to'yni boshlash sizdan degan, to'yni ochish bizdan degan. G'ayrat akamiz, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Yaqindan kelgan aziz mehmonlar, bugun qaynimiz bilan Aysbat qizimizni nikoh kechasida o'tiribmiz. Barchamizga sihat salomatlik tilaymiz. Turkmanistondan, Turkiya davlatidan kelgan aziz mehmonlar, bugun to'yimizni yaxshi o'tkazaylik. Nasib bo'lsa, ishlar baxtli bo'lsin, ishlarimiz baxtiga hammamiz quvonib yuraylik. Rahmat sizga ham so'z berganingiz uchun. Baxtli bo'lar, Muhriddin qayn. To'yni ochiq deb e'lon qilamiz. Ey rahmat, sog' bo'ling G'ayrat akamiz. Nasib bo'lsa, sizning ham xonadonlaringizda shunday to'ylar ko'payaversin deb qolamiz. Mana hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz ham ochiq deb e'lon qilindi. Endi davramizga qo'yilgan noz-ne'matlardan yeb ichib o'tirishlaringizni so'raymiz. Hurmatli kelin-kuyovlarimizning o'tirishiga ruxsat beramiz. Marhamat kelin-kuyovlarimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahdan qochadi shayton. Barchamizni Allohim asrasin, dasturxon boshida duo asrasin. Ruxsat eting, ruxsat eting azizlar. Sizlarning kadroz qarsoqlaringiz ostida, san'atkorlarimizning jo'shqin qo'shiqlari ostida bugungi to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Onajoni bo'g'ridan oppoq kaptar uchdi. Baxtiyor xonadonga baxti bor kelin tushdi. Bir qizi ikki bo'ldi. Qaynona qaynotaning to'liq ay kelib boqdi. Bag'ri butun xonaning kelin turar egib bosh. Qabul aylang salomni, charlaq qayni qarindosh, to'y buzg'isi sanamni. Kelinchak go'l kelinchak, tinching bitsin engalari, ertami kech belinchak olib kelsin yangalari. Bardosh aql sabotga suyansang sog' bo'lursan, ildiz otib hayotda ajoyib bog' bo'lursan. Arzularning arzuga, ukajonim Muhriddinjon yetdik bugun. Baxt uyida xizmat qilish bizga nasib etdi bugun. Shunday ham hurmatli aziz mehmonlar, bu oqshom sizlarning xizmatlaringizdan kameradan Dengiz studiyasi. Ovozi olamga ketgan, dog'i dog'isidan yetgan, bu kunlarda o'zining qo'shiqlari bilan Istanbul shahrimizda to'ylarimizni savib yurgan yosh san'atkor ukalarimiz Behruzjon va Kamoljon Sholov, qo'shiqchi qizimiz Mamidaxon singlimiz va albatta men Gulya opangiz bugun sizlarning xizmatlaringizda. Oppoq libos yarashibdi bo'ylaringizga, qayma qarindosh keldi to'ylaringizga. Allohimdan so'rayman, bir yog'dirsin uylaringizga. Behruzjon va Kamoljon Sholov xizmatdadir to'ylaringizda. To'ylar muborak bo'lsin deymiz-u, hurmatli aziz mehmonlar. Davramizga qo'yilgan, stollarimizga qo'yilgan noz-ne'matlardan yeb ichib, sizlar mazza qilib tinglayotgan qo'shiqlarla to'yimizni davom ettiramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Ey rahmat, to'ylar muborak bo'lsin. Sizlar uchun yangi qo'shiqlarimizdan. Ömrümü sana bağladım gülüm, dünya boşla baktımı, oğlum uyuma gelin. Baktımı sende gördüm gülnarı, Kemal Aydar sen Baxtim yorim. Osmonda ushim meni, sen yurakdashim meni. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım meni. Osmonda ushim meni, sen yurakdashim meni. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım meni. Majnun parvoz etsam deyman. Qani ketdik, yoshlar. Твоим иду, кому затянет за собой. Я плену, я как верну, без нее не могу. Если я перейду одной луны, до тебя я заберу. Эту песню пой со мной, будь со мной, танцуй со мной, танец мой. Танцуй со мной, Çekiyorum. Boylarına bakarım, saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun. Yerlere yağmur oldun bana damlamıyorsun. Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun. Yerlere yağmur oldun bana damlamıyorsun. Hani geçen? Gülüyorum halına katıla katıla, bir sözümü geçiremedi o karına. Gülüyorum halına katıla katıla, bir sözümü geçiremedi o karına. Daha niye veremedim ağzını payını vermedim. Ula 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 sen de paranı etmiyorsun. Ula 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 bu alemde çekiyorsun. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nereden taştın böyle, bir anda oldu öyle ki. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nereden taştın böyle, bir anda oldu öyle ki. Gülüyorum hanımla katıla katıla, bir sözümü geçiremedim karına. Gülüyorum hanımla katıla katıla, bir sözümü geçiremedim karına. Daha niye veremedim ağzını payını vermedim. Ula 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 sen de kabul etmiyorsun. Ula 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 bu alemde çekiyorsun. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Hani getir göster. Özüňe ýetir, tapsana. Irkilip durma, ýatsana. Ýaltalyp ýatma, gyşa. Bar ýeri tüsse, şişe. Ertir geç, işe. Seredäkli ýeriň başlady gijä. Tam dede iş, toptan dede işler. Utanyp durma, ortada üşär. Utanyp durma, ortada ülken. Utanyp durma, utanyp gidýär. Ýöne içiňden ak, öýe gideňak. Saňa-da baý, ertir işe çykaňak. Şu soňky gün alyp bileniňi al. Şu soňky gün ertire çykaňak. Sözlerin O'zbek yigitlari bilishgan. Chaqirganda kulib gel ara ara arada. Qizlarni aralab salladim seni, bir qarab kulib qo'y quvontir meni. Aralab aralab salladim seni, bir qarab kulib qo'y salladim seni. Lablarimda pomada, ko'zlarimda qarada, chaqirganda kulib gel ara ara arada. Lablarimda pomada, ko'zlarimda qarada, chaqirganda kulib gel ara ara arada. Lablarında mamada, gözlerine karada, çakırganda gülüp gel ara ara arada. Lablarında mamada, gözlerine karada, çakırganda gülüp gel ara ara arada. Lablarında mamada, gözlerine karada, çakırganda gülüp gel ara ara arada. Lablarında mamada, gözlerine karada, çakırganda gülüp gel ara ara arada. Qalsın deysin de, sarılıp qalsın deysin de, qanırıp qalsın deysin de, janırıp qalsın deysin de, Әлде менің жүрегімде ауырып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз айтайын ашуыңды баспа. Көрмесең өзіңнің мұңлықтай жас жас, артық көре білсе де өзгерді рас рас. Махаббатта күттірген, білмедім не oldu, білмедім не өттім. Мен хақымда багида, бағалайда барлықта, мен хақымда кеп тұрмын жүрегімде ауырда. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын ашуыңды бас бас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын ашуыңды бас бас. Мен қандай барлықта, бағалайды бір барлықта, мен хақымда кеп тұрмын жүрегімде ауырта. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын ашуыңды бас бас. Көңілімнің ошағы көзімнің жас жас, артық көре берсе де өзгерді рас рас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Hadi ketdik yoshlar. Arkadaşlar ışığı açalım lütfen. Başınızdan baxt yigitni g'am etmasin. Biring suluv, biring polvon, ko'z tegmasin. Yarashibdi bir-biringga uylaring, baxtli bo'lsin bugungi baxt to'ylaring. Baxt qasrin qirmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Do'stlar ko'rib sizni doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Dengiz sayflari lütfen ışığı açalım. Mana hurmatli aziz mehmonlar, bu akşam Muhliddinjon va kelinoyimizni hurmatlab kelgan aziz mehmonlarimizdan kelinoyimizning shodiyona singlisi va Fatimaxon xolasidan tabrik so'zni eshitamiz. Marhamat, davramizga kelingizlar. Kelin keldi, ana bugun to'y bo'ladi. To'yda o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Kelivering ammalar va xalalar, bugungi to'y hamma to'ydan zo'r bo'ladi. Marhamat. Assalomu alaykum, uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun singlim Aysifat va kuyovimiz Muhammad sizlarga baxt tilayman va o'zimning otimdan va Xalida xonadonida kichkina podarkam bor, shuni topshirishga ruxsat bersangiz. Opam Aysifat, jizzam Muhliddin, baxtli bo'lsin. Singlimizning otidan podarkamiz bor, shuni topshirishga ruxsat bersangiz. Rahmat, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. San'atkorlar siz bo'lsin, sovg'a salomlarimizni topshirib qo'yamiz. Rahmat. Davramizga to'y egalari tomonidan prizlarimiz kelib tushdi. O'sha prizlarimizni davramizni to'ldirib o'ynagan shuxligi qizlarimizga taqdim etamiz. Davramizga Azodaxon, Saida, Banu, Go'zal, Rustam va Nuriyog'di ukalarimiz. Marhamat, kelingizlar, o'ynab kelib prizlaringizni olib ketasizlar. San'atkorlar soz bo'lsin priz uchun. Azoda, Saida, Banu, Go'zal, Rustam va Nuriyog'di ukalarimiz. Marhamat, kelingizlar. Mana yana davramizni to'ldirib o'ynagan o'yinchilarimizdan kuyovto'ramizning oshnalari Valijon, Bobur, sinfdoshlari Surayya, Shahzoda va Doniyor ukalarimiz. Kuyovto'ramizning oshnalari Vali, Bobur, Doniyor, sinfdoshlari Shahnoza va Surayya singillarimiz. Marhamat, san'atkorlar so'z bo'lsin. Bizlar mehmonmiz. Bugun kelgan bo'lsak, erta ketamiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Yallayu tillalar o'tar bilasiz. Qayg'uyu alamlar o'tar bilasiz. Bir kuni Xudoyim kutar bilasiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima deb yana navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Alloh qo'y bersa yaxshi-da, qo'ylab yashayman. Qo'shiq qaritmaydi, kuylab yashayman. Onam deb yashagin, bolam deb yasha. Yalon oyoq chopgan, dalam deb yasha. Inson biz insondek, kuylab yashaylik. Qo'shiq qaritmaydi, Mehruzjon, Kamoljon, jushib jushib kuylab yashaylik. Qo'shiq qaritmaydi, Mamitaxon, jushib jushib kuylab yashaylik deb navbatimizni Turkmaniston bulbullariga beramiz. Siz aziz mehmonlarimizni keng davramizga o'yinga chorlab qolamiz. Qani ketdik. Teşekkürler. O'zim sochlarimni tanasilar, bo'ldi endi nazarimni to'ydirma. Rahmim keldi onamning bolasiga. Qora ko'zi yuragimni yaraladi. Hamma tinchmi, sog'lik yaxshimi, kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa endi to'ychilikda to'ychilik. Yaxshi niyatlar to'ylar qildik, mehmon bo'ldik ko'pchilik. Yor yor yorone, yor yoningda o'rgullik. Kastim bilan o'tdi o'tdi to'ylaringda o'rgullik. Yor yor yorone, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yore, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Yor yore, muddi kastim muborak. Tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin, uvali chuvali. Qani salomda xonamda qurmay surmay sho'xdan aynab chal. Hey, qani yoshi vaqti uchun Ramazon o'ynamaysan. Yor yor yorone, yor yoningda o'rgullik. Kastim shimla o'ti o'ti to'ylaringda o'rgullik. Yor yor yorone, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yore, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Yor yore, muddi kastim shimlar muborak. To'ylaringga sultoningdan o'rgullik. Yeah! Kafayı yiyorum. $1000 oylikni tilab qolamiz. Yaratgan Allohning hamma qo'llari. Yomondan asrab yaxshiga yo'llar, yaqinlar baxtiga sog'-omon bo'ling. Baxtlaringiz muborak bo'lsin. Mana marhamat keraklarimiz sizlar uchun ortadigan shirinliklarimizni kesib, bir-birlaringizga yedirib qo'yasizlar. Bahorning gulidan sizga guldasta, chin yurak so'zlarim sizga payg'asta, bir asr yashab yana bir asr baxt to'ylaringiz muborak bo'lsin. O'tiringiz yarashib taxtga, erishingiz eng oliy baxtga, ko'z tegmasin iloyim sizga, baxt to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mana ashulaga shampanskiy tayyorlab turamiz. Mana ashulaga shampanskiyni tayyorlab turamiz. Mana ashulaga shampanskiyni tayyorlab turamiz. Yigitlar, duolarga ochiq qo'llarni, sizga to'la baxtlarni, yaratgandan so'rab davlatni, bugungi kun samarali bo'lsin. Baxt to'ylaringiz muborak bo'lsin. Biz ikki irmoq birlashib anhor bo'ladi. Bugun bu xonadonda nikoh to'yi bo'ladi. Aziz do'stlar, to'yxonamizga marhamat qiling. Sizlar bilan to'yxonamiz nurga to'ladi. Ko'taring do'stlarim ushbu qadohni. Dunyodan sevgining borligi uchun ko'taring do'stlarim ushbu qadohni. Kelin kuyovlarimizning sog'ligi uchun. Baxtli bo'lingizlar, baxtli xonadonimizning baxtli kelin kuyovlari. Mana endi hurmatli aziz mehmonlar, kelin kuyovlarimiz uchun atalgan oltin yuzuklarimiz bor. Marhamat, oltin yuzuklarimizni kelin kuyovlarimiz bir-birlaringizga taqib qo'yasizlar. Mehr bilan qo'lga taqilgan yuzuk. Nikoh yuzuklaringiz muborak bo'lsin. Quyoshning qaynab yurakda oqqan dengiz muhabbati muborak bo'lsin. Nikoh yuzik taqib yorning qo'liga, kiryapsiz bugun yangi hayot yo'liga. Dengiz shirin turmush qilingizlar. Oq fatiha olib, baxtli bo'lingizlar. Baxtli bo'lingizlar. Mana endi hurmatli aziz mehmonlar, hozirgi tabrik so'zimizni kuyovlarimizning oshnalari yoki kelinoyimizning dugonasidan eshitamiz. Qafasga sig'maydi orzular qishlari, o'zimizdan ortmaydi dunyo tashvishi, va qachon qutqargan dunyo ishi. Bir kunda bir sahar do'st uchun yasha. Marhamat do'stlar, kelingizlar. Tabrik navbati, so'z navbati sizlarga. Allah bizlarni bereket bersin. O'sha qarigan nasib qilsa, ular bizlarni ko'p ko'p hamisha yaxshilar yaxshimiz, to'ylar o'jasida baxtli bo'ling. Qani sovg'a salomlarimizni topshirib qo'yamiz. Mehmon kutar qaynar bobo dinozavr izlari. Mening elim videodadir, marddir yigit qizlari, sho'xdir uning yulduzlari deb videoda elimizning mard yigitlariga gullar bir qarshi qo'yamiz. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, to'ylar muborak bo'lsin. Mana endi hurmatli kuyovjo'ramiz. Mana endi hurmatli kuyovjo'ramiz, sizning nomingizdan ota-onangizga kichkina sovg'a salomlarimizni yo'llab qo'yamiz. Allohimga yolvordim, yigit boshim egmagin, bu dunyoda jannatim onamga dard bermagin, bu dunyoda davlatim otamga dard bermagin, yoshi bukdan oshsa ham, soch soqoli o'ssa ham, mayli meni so'ksa ham otamga dard bermagin, oq yuvib oq taragan, to'rt farzandga qaragan, duolariga yaragan onamga dard bermagin, onam ko'zidan tomsa yosh, yurak bag'rim ezadi, ota-onam boshini bugun oq soch bezadi. Alloh menga imkon berib, duolarini olib qolay, o'zim bir kun o'g'il bo'lib hojilariga olib boray. Bu she'rimni eshitib hech kim xafa bo'lmasin, ota-ona boshini hech bir g'arazdan egmasin azizlar. Qani onalarimiz va otalaringiz doimo baxtlaringizga sog' omon bo'lsin. O'zlarining duolari bilan siz aziz farzandlarini doimo qo'llab-quvvatlab yursin deb onalarimiz uchun birga qarsak chalib qo'yamiz. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Qani endi davrani kengroq olamiz, keyin kuyovlarimizni baxt soziga valsga chorlab qolamiz. Marhamat. To'yimizdan bu oqshom kuy qo'shiqlar yangrasin, mehmon Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Cennetlerim yanım oldu, yüreğim canım oldu. En pis geçen anlarımda sen en güzel anım oldun. Benim kimim var bu dünyada, ah senden salayım. Vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. Benim kimim var bu dünyada, ah senden salayım. Vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. Olmazsa olmazımsın, bana sen Yaşa aka, yaşa. Veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varsan. Olmazsa olmazımsan, bana sen lazımsan. Seni veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varımsan. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Kuyovjo'ramizning ashulalar, harakatli qo'llab-quvvatlab qolamiz. Seni her gün yeniden sevdim, yeniden bağlandım. Bütün herkes Ikkinchi valsimiz esa kuyovjo'ramizning ashula do'stlari uchun. Qani ketdik, uyalmasdan, tortinmasdan, bemalol. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Charbog'i balo, chinor balande. Charbog'i balo, chinor balande. Laboni yorim shirin jon, labos furqande. Laboni yorim shirin jon, labos furqande. Charbog'i balo, chinor balande. Charbog'i balo, chinor balande. Laboni yorim shirin jon, labos furqande. Laboni yorim shirin jon, labos furqande. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Rafti nagufti man yari dara. Rafti nagufti man yari dara. Dashara kulo shirin jon, g'amxor mara. Dashara kulo shirin jon, g'amxor mara. Charbog'i balo, chinor balande. Charbog'i balo, chinor balande. Laboni yorim shirin jon, labos furqande. Laboni yorim shirin jon, labos furqande. Javoni oya bedani. Ola javoni oya bedani. In dunya durur jo'rajon, oya bedani. In dunya durur jo'rajon, oya bedani. Charbog'i balo, chinor balande. Charbog'i balo, chinor balande. Laboni yorim shirin jon, labos furqande. Laboni yorim Shirin jon lab oshirqande. Ey rahmat, barakalla, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Kan bobolarining pak ruhlari qo'llasin. Do'stlar ko'rib sizni doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Shunday ekan, hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz ham nihoyasiga yetaylik qoldi. Mana endi Muhriddinjon va Aysifatxon kelinoyimiz uchun Murod akasidan bir duo olamiz. Marhamat, davramizda bo'lsangiz kelib, kuyovturamizning Murod akasi. Gurillatib bir duo berib ketasiz. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu ondan yetib borsin Xudoga. Hayotdan mehr topib baxtli bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr ahli bo'lsin ikki yosh. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadan aylansin shundayin to'yxonaga. Marhamat. İki yaş baxtli bo'lsin, qo'sha qarasin. Eldimon eka kerak, amin. Ey rahmat, sog' bo'ling. Allohim duolaringizni qabul qilsin. Alpomishdek o'g'ling bo'lsin, so'zi o'tkir. Olma yuzli, shirin so'zli qizing bo'lsin. Quda taraf oltin beshik olib kelsin. Mana bir yildan keyin Bikromovlar xonadonida beshik to'ylari bo'lsin. Bir kun roz. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Mana hurmatli aziz mehmonlar, Muhriddinjon ukamiz, Aysifat kelinoyimizni Xoliq akamiz va Olmaxon Bekkamovlar, Shuhrat akamiz va Barno opamiz, Nazarovlar xonadonini hurmatlab kelgan barcha aziz mehmonlarga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Bu oqshom sizlarning xizmatlaringizda Turkmaniston bulbullari Kamoljon va Behruzjon, qo'shiqchi qizimiz Abidaxon akamiz, operatorimiz Shanliq akamiz va men sizlarning xizmatlaringizda. Soyamman ardingdan ergashgan, yostig'ingla dilim dardlashgan, debdirman to'yingni o'tkazgan, unutma, osanmas bizlarni deb. Yor yor sadasi ostida kelin kuyovlarimizni baxt xonadonlariga jo'natib qo'yamiz. Yana shunday yaxshi to'ylarda ko'rishguncha xayr, azizlar. Qani san'atkorlar, ketdik.